بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Biroz kechroq bo'lsa-da jonli muloqot uchun suhbatga chiqishlikni qasd qildim. Sabab mavzu biroz dolzarb mavzulardan, bizga kelgan savollardan ba'zilari hozir shu kunda, shu bugungi kunda, hozirgi daqiqalarda o'zbek zabon musulmon yoshlarimizni din nomidan, islom shiorlari bilan aldab, noto'g'ri talqin bilan yoshlarimizni jinoyatga tortayotgan odamlar hozir mana shu daqiqalarda aktiv, o'ta harakatchan bo'lib musulmon ummatini orasiga jinoiy faoliyatlarni islom nomi bilan amalga oshirayotganlari ko'zga tashlanyapti. Bu tashvish har bir musulmonning dinim, aqidam, e'tiqodim, millatim, ummatim degan tashvishi bor, dardi bor sof musulmonlarning tashvishi bo'lishi kerak. Biz agar maydonni bu noto'g'ri talqin bilan musulmonlarni aldab, oyat o'qib, hadis aytyapmanman deb ularni jinoyatga boshlayotganlarning ixtiyorlariga tashlab qo'ysak, oqibat yaxshilikka bormaydi. Avvalo bu tuzoqqa, bunday odamlarning noto'g'ri talqinlariga aldanayotgan yoshlarimizni boy beramiz. Ular orqali dushmanning faoliyatlariga eshik ochib qo'ygan bo'lamiz. Mana shu sabablarga biz loqayt qarar ekanmiz, millatning ichidan islom ummatini yemirishlik uchun qo'lidan kelgan harakatni qilayotgan dushmanga imkoniyat tug'dirib qo'ygan bo'lamiz. Mana bu imkoniyatni oldini olish uchun, bu imkoniyatlarni, ya'ni bunday noto'g'ri talqinlarni oldini olish uchun biz islom shiorlari bilan yolg'on gapirayotgan, o'zini mujohid deb nomlayotgan, bugungi kunda o'zidan boshqalarni adashgan deb nomlayotgan xavorijiy toifalarning xiylalarini, makrlarini ilmiy asosda ochib berishimiz kerak. Buni eshitgan aqli sog'lom, tabiati buzilmagan, qalbida samimiyati o'lmagan musulmon yoshlarimizni inshaalloh taolo qutqarib qolgan bo'lamiz. Albatta, bu bizdan kutilayotgan vazifa islom dinining asli ilmga asoslangan matnlarini sof ma'noda yetkazib berishimiz kerak. Natija biz Alloh subhanahu va taoloning o'zidan ekanligiga iymon keltirganmiz. Alloh subhanahu va taolo hidoyat qilsa, alhamdulillahi robbil alamin deymiz. Hidoyat qilmasa, Allohu akbar deymiz. Bir kishining adashib ketishligi uning o'zining qalbidagi zaif, qalbidagi g'ayga, ya'ni botilga bo'lgan moyilligi sababli ketadigan bo'lsa, subhanalloh deymiz. Alloh pok zot bandani o'zining qalbiga ko'ra Alloh xohlasa hidoyat qilishi, xohlasa adashtirishi Allohning irodatullosiga aloqador deb bilamiz. Xo'p, bir savol kelgan. Savolda aytishyaptiki, bu joyda ustoz Abu Xolid degan bir odam bor ekan. Buni ovozli formatini jo'natishgan. U aytyaptiki, jihodga chiqish uchun izn so'rasak, ustozlarimiz bizga izn berishmayapti, nima qilaylik degan savol. Bu savolni u Abu Xolid degan odamga jo'natishgan. Yosh bola, ovozidan yosh bolaga o'xshayapti. Ustoz Abu Xolid deyapti. O'sha qurol ko'targanlarning qo'shtirnoq ichidagi ustozlaridan, menimcha. Bu Abu Xolid mana shunday javob beryapti. Avvalo bu javobga birodarlarim yaxshilab e'tibor qarating va bu berayotgan kishining javobida yolg'onlar, islom ummatini Qur'on oyati bilan aldayotganlarini ilmiy asosda keyin man ko'rsatib beraman.
hukm xulosa musulmonlarning ixtiyorlarida qoladi. Albattagi savol. Mana bu savol ko'p keldi bizlarga. Bir necha marotaba keldiki. Birodarlar shunday yozadilarki, tashqari jihod maydonida bo'lmagan birodarlar o'zlarining shaharlaridagi taniqli imomlarning oldiga borganlarida endi o'zim ular shunday aytayaptiki, biz domlalarimiz oldiga borganlarimizda so'rayapmizki, shu jihodga tushsa bo'ladimi? Hozir so'ragan vaqtlarimizda ular ijoza berishmayapti, izn berishmayapti. Ya'ni hozir jihod hikmatdan emas, hozir vaqt emas deb dedi. Ular izn bermayapti. Shunga nima deysiz? Degan savol berildi bizga. Shu savolga qisqa javob beramiz. Shayx Abdulla Azomni kitobidan foydalangan holatda Shayx Abdulla Azomga ham xuddi shunga o'xshagan savol berilganda u kishi mana bu oyatda aytishi bilan javob bergan. Alloh taolo Tavba surasining 44-chi oyatida aytadiki, la yastadinukal ladina yu'minuna billahi wal yawmil akhir ayujahidu bi awwalihim wa anfusihim wallohu alimun bil muttaqin. Ey Muhammad alayhisalom, bu oyat payg'ambar islomga aytilyapti. Ey Muhammad alayhisalom, sizdan Allohga va oxirat kuniga iymon keltirganlar mollari bilan, jonlari bilan jihad qilish haqida sizdan izn so'ramaydilar, deyapti. Vallohu alimun bil muttaqin va Alloh taqvodorlarni bilguvchidir. Innama yasta'zinukal ladina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum fahum fi raybihim yataraddadun. Albatta sizdan jihaddan qolishi haqida izn so'raydiganlar Alloh, ya'ni jihod haqida izn so'raydiganlar Allohga va oxirat kuniga iymon keltirmagan va qalblarida shubha bor bo'lganlar mana shunday insonlar kelib sizdan izn so'raydilar va ular o'zlarining shubhalarida taraddud qilib yuraveradilar dedilar. Ya'ni mana bu 44-45 oyatni Tavba surasini. Mana bu oyatda javob berib aytadiki, jihod farzi ayin bo'lganda dedi. Ya'ni mana bu oyatning sababi nuzuli payg'ambar islomda oldiga jihod farzi ayin bo'lgan Tabukda ba'zilar kelib izn so'radilar. Payg'ambar islomdan ruxsat so'radilar. Shunda mana bu oyat nozil bo'ldi. Ya'ni jihod farzi ayin bo'lganda hech kimdan so'ralmaydi. Hattoki deb payg'ambar alayhissalomdan kelib jihodga chiqishimiz kerakmi? Qosib bo'lmaydi deb izn so'raganlardan, deyapdi, ularda nifoqlik sifati bor ekanligini Alloh taolo bayon qilib mana bu oyat nozil qildi, deyapdi. Ya'ni ular namoz o'qardi, roza tutardi ana shu insonlar ham. Demak, payg'ambar alayhissalomdan la yasta'zirukal ladina deyapti. Ochiq aytayapti Alloh taolo sizdan izn so'rashmaydi, deyapti. Payg'ambar alayhissalomdan izn so'rashlik jihod farzayin bo'lganda bu nifoqda alomati, deyapti. Qolganlar yo'l bo'lsin degan Shayx Abdulloh Azom. Payg'ambardan izn so'rashlik mumkin bo'lmagandan keyin qolgan imomlardan so'rashlikka qanday yo'l qolishi mumkin deb bu kishi mana shu oyat bilan javob bergan. Shuni sharhida yana aytadiki Abdulloh Azom, ya'ni sen deydi namozingni ham izn so'ramaysan-ku deydi. Bo'lmasa bor shu imomlaringda bor so'ragan. Namoz o'qishdan oldin ham yo imom shu bondat namozini o'qisam maylimi deb ham so'rab kelgan deydi. Farzlarda insonlardan so'ralmaydi deb mana shu deb yana ko'plagan gaplar aytgan. Biz qisqa javob berishlik bilan cheklanamiz mana shu yerda. Xo'p, navbatdagi savol yana. Xo'p, eshitdinglar, bu Abu Xolid nomi bilan javob berayotgan odam mana shu o'rinda bir qancha tadlis amallarini amalga oshiryapti. Islom ta'limotida Qur'oni Karim oyatlariga kimda-kim o'zining shaxsiy tushunchasi bilan ma'no aytadigan bo'lsa, Imom Termiziyda Hasan sahih hadis rivoyat qilingan, kim Qur'ondan gapirsa, o'zining fikri bilan Qur'ondan gapirsa, falyatabawwa maq'adahu minan nar deganlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Kim Qur'on oyatlaridan o'z fikri bilan ma'no aytib, mana shu ma'noga ko'ra mana bu ishni qilishinglar kerak desa, o'sha ma'no uning shaxsiy fikri bo'ladigan bo'lsa, u jahannamga o'zining joyini tayyorlasin degan tahdid bor. Nimaga? Chunki oyatlar barchamizga ma'lumki, om, xos, nosih, mansuh kabi bir qancha hukmlarni o'z ichiga oladigan ilmga ega. Qur'oni Karimda afatu'minuna bi ba'dil kitobi va takfuruna bi ba'd deydi Alloh taolo. Sizlar Qur'onning oyatlarining, ya'ni oyatlarning ba'zisiga iymon keltirib, ba'zisiga kufr keltirasizlarmi deydi. Ya'ni bir odam sizdan bir masalani so'rayotganda mamlakatlarimizda xalqimiz ichidagi imomlarni obro'sizlantirish uchun imomdan so'rab o'tirmagin,
imomlarni kim bo'lardi ular? Saroy mullasi sotqin xoin deb aslida o'zining qilib yurgan jinoyatlarini oqlash uchun imomlarimizni yomon otlik qilayotganligini tadris bilan, kizib bilan, yolg'on bilan ilmdan bexabar bo'lgan yoshlarimizning aqllarini buzish bilan amalga oshiryapti. Jihod haqidagi oyatlar Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Tavba surasida o'sha 44-45 oyatlarni nozil qilar ekan, u oyatlardan keyin yana oyatlar nozil qilgan. Qur'oni Karim o'sha jihod haqida men imomlardan ruxsat so'rasam, imomlar izn bermayapti desa, bo'ldi shu Tavbadagi 2 oyat kifoya senga deyish bu yolg'on bu. Chunki Qur'oni Karimning oyatlarining mufassirlari aynan shu oyat haqida nima deyishgan, uni aytish kerak avvalo. O'zining shaxsiy faoliyatlarini shar'iy dalil bilan quvvatlashga urinayotganlar yolg'on bilan, kizib bilan, shaxsiy tushunchalari bilan Qur'onga xiyonat qilmasliklari kerak. Imom Tabari tafsir borasida Ahli sunna val jamoaning mufassirlari ichida eng salafga yaqin bo'lgan va salafdan eng ishonchli rivoyatlar bilan rivoyat qilgan mufassir Imom Tabari aynan shu Abu Xolid keltirayotgan Tavba surasidagi oyatlarning ostida 44-45 oyatning ostida aytadiki va kana jama'atun min ahli al-ilmi يرون أن هاتين الآيتين منسوختان بالآية التي ذكرت في سورة النور. إلم أهلر يعني إلم أهلر دیگنده بو جایده صحابلرنين إلم أهلردن تابعیلرنين إلم أهلردن تاكي إمام تبریگه يتيب کلگن إلم أهلردن بر کت جماعت اینن شو 2 آیت حقده بو آیتلر Nur surasining bir oyati bilan nasx qilingan deyishgan ekan. Bunga dalil keltirib 16769 hadisni keltiradi Imom Tabari. Haddathana Ibn Humayt qala haddathana Yahya ibn Wadih anil Husayn an Yazid an Ikrima wal Hasan al Basri qala qawluhu لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله إلى قوله فهم في ريبهم يترددون نسختهم الآية التي في النور إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله إلى إن الله غفور رحيم إمام تبري شو آياتنين تقدا ايتيبتلر كي بزجا هم ابن حميد حديث ايتيب برده و Yahyo ibn Vodihdan eshitgan ekan. Unga u Yahyo ibn Vodih hadis aytib beryapti. U Husayndan rivoyat qilyapti. Husayn Yaziddan, Yazid Ikrima bilan Hasan al-Basriydan rivoyat qilyapti. Tobiiylargacha obordi. Bu ikkita zot Hasan al-Basri bilan Ikrima radhiyallohu anhum ajma'inlar aytiyaptilarki, Alloh taoloning shu xuddi Tavba surasidagi لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله آياته حتى أشى يترددونجة فهم في رأيهم يترددونجة بوجن آيات نور سورة 62 آيات إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله دي باشلنا ديجن آيات بلن نسخ قلنجن حكم تختت لجن ديابتلر بو تبريدن olib ko'rsatyapman men. Tabariydan o'qib beryapman. Mana xohlasangiz bu joyda Qurtubiyni ham ko'ramiz. Qurtubiy bu oyati karimani tafsir qilganlaridan keyin aytadilarki, Rawa Abu Davud an ibn Abbasin. Abu Davud ibn Abbosdan rivoyat qilib keltirganlar. Qola ibn Abbos sahobalar ichida tafsir ilmining eng donosi xabiri hisoblanadi. Ibn Abbas aytadilar ki, La yasta'zinuka allazina yu'minuna billahi nasakhatha allati fin nur innama almu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi ila qawlihi ghafurur rahim.
İbn Abbas aytibdilar ki, Tavba surasidagi yuqorida o'qigan oyatimiz 44-45-chi oyatlar Nur surasidagi o'sha 62-chi oyat bilan nasx qilingan. Haybar g'azotida bu joyda yana boshqa bir tadlis bor. Ha, o'sha Tabuk g'azotida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madina ahllarini Tabukdagi g'azotga, jihodga da'vat qilganlarida eng qiyin vaziyat ekinlar pishgan, juda qattiq issiq bo'lib turgan, hamma salqinga kirib oyoq uzatib dam olib turadigan vaziyatga to'g'ri kelgan. Mana shu vaziyatdan foydalangan munofiqlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldilariga kelib, "Meni bir uzrli sharoitim bo'lib qoldi, dehqonchiligim pishib qoldi, oilam ahllarimga qaraydigan odam yo'q, menga izn bering" deb chiqmaslikka ruxsat so'rashgan edi. Abu Xolid nima deyapti? Chiqishlikka ruxsat so'rashlikka imkon yo'q deyapti. Oyatlarni buzib talqin qilayotganiga e'tibor qaratyapsizmi? Qur'oni Karim jihodga chiqmaslikka izn so'rayotgan odamlar haqida gapiryapti. Abu Xolid chiqishlikda izn so'ramaysan deyapti. Mana bu ikkinchi tadlis. İkinci tadlis. Tadlis deganda gapni o'yin qilishlik. Jumlaga javob berayotganda bu ko'rinib bilinib qolgan. Ya'ni munofiqlar yataraddadun bu fikrlarida, iymonlarida taraddud qilib, haqmi, botilmi ajrata olmasdan va ma la haula'i, ya'ni ulardan hammas, bulardan hammas degan ma'noda mutaraddid, muzabzab bo'lib qolgan munofiqlar haqida oyat. Va ular jihod oyatlari o'sha Tabuk g'azotiga ya'ni ommatan chaqiruv bo'lganda izn so'rab biz chiqmasak, bizga ruxsat bersalar deb Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldilariga kelishgan. Abu Xolid jihodga chiqishim kerak degan odamlarga izn so'ramagin degan oyatni mutlaq boshqa tomonga Maşallah uzulup kaldı. Demek ayetinin manası da Allah'a ahiret günüge iman keltirgen müminler sizden izin sorab oturuşmaydı. Yani cihat farz buldu. Tabukka barıp gazat kılış gerek. Bu gazatka Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ummeten çakırgenleri de kelip Müslüman adam, imanlı adam Resulullah'a kelip izin soramaydı. Ben barmasam meylimi demeydi. Ma'no shu oyatda. Bormasam maylimi degani jihodga farz ayin bo'lib turibdi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Tabukka musulmonlarni chaqiryaptilar. Ular ichida munofiqlar kelib uzr so'rab, ya'ni biz bormasak maylimi deb izn so'rashlik musulmonlarning odati emas. U kimning odati? Innama yasta'zinukal ladina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allohga va oxirat kuniga iymoni yo'qlar kelib izn so'raydi. Bizga ruxsat bering, biz qolsak degan gapni munofiqlar aytadi. Vartabat qulubuhum, qalblarida irtibot bor, ya'ni qalblarida shubhasi borlar. Iymonlari to'g'risida gumon, shubhada yurgan, taraddudda yurgan odamlar kelib bizga ruxsat bersalar bormasak deb so'raydi, deyapti oyat karima. İbn Abbas aytibdilarki, Nur surasining 62-chi oyati mana bu ikkita oyatni nasx qildi, hukmini amaldan qoldirdi, deyaptilar. Endi qani Nur surasini o'qiylikchi, Nur surasida Alloh taolo nima deyapti? Nur surasining 62-chi oyati. Hozir o'qiganimizda hozirgi kundagi mana o'zlari tadris bilan musulmonlarni aldab Qur'ondan, oyatdan musulmonlarni biz oyatga amal qilyapmiz deb chaqirayotganlar aslida mansux bo'lgan hukmi amaldan qolgan oyatni misol keltirib, mana oyat payg'ambardan ruxsat so'ralmagan, nimaga sen imomdan ruxsat so'raysan degan ya'ni noto'g'ri talqinni, kizibni, yolg'onni tarqatishyapti.
Mana shunga aldanib ilmdan xabari yo'q, oyatning aslidan xabari yo'q musulmon birodarlarimiz, bechoralar aldanyapti shunga yoshlarimiz. Nur surasi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'il lam yadhhabu hatta yasta'dhinu innal ladhina yasta'dhinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi وَإِذَا اسْتَأْذَنُوكَ لِبَعْضِ شَأْنِهِمْ فَأَذَن لِمَنْ شِئْتَ مِنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمُ اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ Nur surasi 62. ayet. Tafsir kitaplarını alıp okuyun. Bu joyda yukarıdagi ayetning amaldan qaldiradigan hukmlar, buyruqlar var. Albatta deyapti Alloh taolo. Albatta Allohga, uning rasuliga iymon keltirgan mu'minlar, Allohga, uning rasuliga iymon keltirgan mu'minlar agar payg'ambar bilan o'zaro musulmonlarga aloqador amrin jami'in butun jamoaning ishiga tegishli. Jihod butun jamoaning ishi. Butun jamoaning ishiga tegishli masalalarda o'zlaridan o'zlari ketib qolmaydilar. Musulmonlar jamoasi yig'ilib turibdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ularga muhim ishlarni buyurib turibdilar. Hozir bundoq qilishimiz kerak, ertaga bu ishni qilishimiz kerak. Hozir mana bu mavzu, mana bu vaziyatda deb musulmonlarning jamoasiga zarur bo'lgan ishlarni amalga oshirib turgan paytlarida iymon keltirgan odamlar Rasuldan izin so'ramasdan turib chiqib ketmaydilar. Lam yadhhabu hatta yasta'dhinu. Hatto Rasulullohdan izin so'ramasdan ketmasinlar deydi. Yuqorida izin so'ramasdan chiqish kerak edi. Tabuk g'azotida izin so'ramasdan chiqishlikni Alloh taolo iymon, oxiratga iymon, Allohga iymonning shartlaridan dedi. İzin so'ragani kelganlarni munofiqlar sifatida sifatladi. Va bu oyat Nur surasidagi 62. oyat yuqoridagi ikkita oyatni nasx qilib uning hukmida izn so'ramasdan ketaverishlikka ruxsat bo'lgan bo'lsa, mana bu oyatda izn so'ramasdan chiqmaslik buyrug'i bo'lyapti. Qur'onning ba'zisiga iymon keltirib biz ba'zisini tashlashimiz kerakmi? Yoshlarimizni mana shunday yolg'onchi oyatlardan o'zining shaxsiy siyosiy maqsadlarida foydalanayotgan odamlarga qurbon berishimiz kerakmi? Ilmning ahamiyatini imomlarimizning, peshvolarimizning obro'lariga tajovuz qilish orqali mana shundoq jinoyatlarni amalga oshirayotganlarni asl maqsadlarini fosh qilmasligimiz kerakmi? Nima maqsad bilan bular oyatni o'qib musulmonlarni aldayapti? Yuqorida mansux qilingan oyat bilan musulmonlarni aldab imomlardan so'rab o'tirma deyapti. Chiq kelaver bizga. Jihod farzi ayin bo'ldi deyapti. Qayerda jihod desa, biz turgan joyda deydi ular. Savolning davomida zakot pullari haqida savol bergan ekan. Zakot pullari. Uni ham eshittiray. Davomida bor. Eshitaylik, unga ham to'xtalamiz. Ba'zi birodarlardan yana savol kelibdiki, zakot pullarini jihodga bersak bo'ladimi deb. Ularga aytamizki, zakotga bersak bo'ladi emas, zakot pulini jihodga berishlik mumkin emas. Bugungi kunda jihoddan boshqa deb bersak bo'ladimi deb so'rashlik o'rinli bo'ladi. Bu mana bu javobda ham Shayx Abdulazzob mana shunday javob berganlar. Ya'ni u kishiga ham zakot haqida so'ralganda, ya'ni bugungi kunda degan zakotni aynan mujohidlarga berish kerak degan. Bunga mana bu Shayx Islom ibn Taymiyaning hujjatini hujjat keltirganlarki, gaplarini u kishi aytganlarki, Shayx Islom ibn Taymiyaning davrida bir toifa mujohidlar jihod qilayotgan bo'ladi. Yana dunyoning bir yerlar, ba'zi yerlarda musulmonlar qiyinchilikdan, ocharchilikdan o'layotgan bo'ladi. Bugungi kunda shunaqa-ku, mana Afrikadagi musulmonlar qiynalyapti. Shunda Ibn Taymiyadan so'raladi, zakotimiz pullarini, ya'ni sadaqa pullarini o'shalarga bersak, deyapti, mujohidlarga bera olmay qolyapmiz.
mücahillarga bersek ular ochida o'lyapti. Qaysini beraylik deb so'raganda Ibn Taymiya aytgan edilarki, bu vaqtda ya'ni o'zi aslida ikkalasiga berish kerak, lekin muhimrog'ini tanlaymiz. Usul fiqhda qoidaga ko'ra ikkita narsa to'g'ri kelganda muhimroq olinadi, muqaddam qilinadi. Mücahillarga beriladi degan ekan. Chunki mujohidlarda jihod to'xtab qolsa, ularni och qolib o'lganidan ko'ra ko'proq zarar keladi degan ekan. Shuncha jihodga beriladi deb, jihodga berishlikka fatvo bergan Shayx al-Islom Ibn Taymiya. Mana bu javobni ko'ryapmiz. Ikkinchi javobda ham jihod kalimasi, muqaddas kalima. Islom shariatida jihod islomning zirvat sanomi, ya'ni eng cho'qqisi sifatida e'tibor qilinadigan, islomning shiorlaridan hisoblangan muqaddas kalimani o'zlarining jinoiy faoliyatlarining bayrog'i sifatida o'rtaga ko'tarib, islom ummatining ichidagi sodda ilmdan biroz bexabar yoshlarimizni aldab, ularni boshlarini aylantirishyapti. Jihodga zakot berishing kerak, boshqa yoqdan ko'ra biz haqlimiz demoqchi. Biz mujohidmiz, zakotni bizga ber demoqchi. Afrikadagi odamlar och o'lib yotgan odamlardan ko'ra biz haqlimiz. Jihodga ber deyapti. Jihodni umumiy kalima bilan islomning eng muqaddas kalimasi sifatida ishlatyapti. Lekin uning tatbiqi, amaliyotida biz haqlimiz, mujohidlar bizmiz, zakotni bizga ber deyapti. Endi yuqoridan o'sha Abdulloh Izomdan keltiryapti. Abdulloh Izom kim? Avvalo Abdulloh Izom haqida ham biroz tushuntirish berish kerak. Abdulloh Izom Sovet ittifoqining hujumlariga qarshi Afg'onistonda to'plangan mujohid jamoalarining qo'mondonlaridan biri hisoblangan. Alloh subhanahu va taolo u zotni o'zi rahmatiga olgan bo'lsin. Raketada urib shahid qilishgan. Haqiqiy ma'noda musulmon ummatiga bosqinchilik bilan kirib borayotgan Sovet ittifoqi askarlariga qarshi ular jihod uyushtirishgan. U paytda butun islom ummati bir ovozdan jihodni farz deb e'lon qilishgan va o'sha farz uchun hatto ayollar quloqlaridagi ziraklarigacha sotib afg'on mujohidlariga deb berishgan. Va o'sha davrlarda dahriy tuzumni afg'on o'lkalariga bosqinchilik qilib kirib borishini oldini olish uchun haqiqiy ma'noda jihodga harakat bo'lgan. Hatto o'sha paytlarda Amerikaning yordamidan ham foydalanishgan. Bu Abdulloh Izomning o'sha davrlardagi aytayotgan gapini hozirgi kunda jinoiy faoliyatlarini jihod deb nomlab olib, o'shani daliliga Abdulloh Izomning bundan avval o'sha dahriy tuzumlariga qarshi haqiqiy ma'noda qilingan jihodga aytilgan fatvolarini ishlatishga harakat qilishlari to'g'ri emas. Va bu joyda yana bitta aldov bor. Ya'ni odamlarni ikkita o'xshamagan narsaga qiyos qilish bor. Ya'ni Abdulloh Izom aytayaptiki, bomdod namozini o'qishlikka imomlardan ruxsat so'ramaysan-u, nima uchun jihod uchun imomlardan ruxsat so'raysan deyapti. Bu joyda ham so'z o'yini bor. Bomdod namozining farz ekanligi to'g'risida ixtilof yo'q. Qiyomatga qadar ixtilof bo'lmaydi. Bomdod namozining farz ekanligida ixtilof yo'q. Lekin jihod kalimasida ulamolarning o'zlari vaziyatga ko'ra ixtilofli, muxtalafun fih bo'ladigan vaziyatlarni aytishgan. Jihod farzi kifoya, jihod farzi ayin bo'ladigan, jihod mustahab bo'ladigan, jihod boshqa vojib bo'ladigan hukmlar o'zgarib, holatga ko'ra har xil vaziyatlar bo'lish ehtimoli bor. Endi hech kim ixtilof qilmaydigan farz amalga ulamolar ixtilof vaziyatga ko'ra, holatga ko'ra ixtilof qiladigan amalni qiyoslash al-qiyasu ma'al fariq deyiladi. O'xshamagan narsani o'xshatish bu. Hech ham hukmiy ma'noda bir-biriga to'g'ri kelmaydi. Hech kim imomlardan bugun bomdod o'qisam maylimi deb so'ramaydi. Bu qiyomatga qadar bu so'ralmaydi. Lekin imomlarimizdan bugun jihodga borsam bo'ladimi degan savolni so'rash aynan Nur surasining oyatidagi oyatga tushib turibdi. Nur 62-oyat. Endi tasavvur qiling. Mansux bo'lgan, amaldan qolgan oyatni
jihodga borsam bo'landimi deb imomlardan so'rasam, imomlarimiz yo'q, hozir u aniq ya'ni hamma ittifoq qilgan jihod mavzusi masan borayotgan joy deyilsa, imomlarimizni obro'sizlantirib, ularni gapini yo'qqa chiqarishlik uchun nasx qilingan, mansux bo'lgan, hukmi amaldan qolgan oyatni dalil qilishyapti. Abu Xolid degan odam. Bola. Ko'rinib turibdi ovozidan, yosh bola. Mana shu qurbonlikka, mana shu ilmiy asosdagi yolg'onga biz birodarlarimizni, musulmon avlodimizni, aka-uka birodarlarimizni qurbon beramizmi? Biz bu gaplarda shaxsiy adovat, shaxsiy manfaatni ko'zlayotganimiz yo'q. Biz mana shu gaplarni gapirar ekanmiz. Biz yolg'onini fosh qilayotgan jinoiy to'dalar, qo'llariga qurol olgan jinoiy to'dalarga hadaf bo'lamiz. Ular bizni yomon ko'radi. Biz bu vaziyatlarda o'zimiz uchun qandaydir bir manfaat emas, aksincha jinoiy to'dalarning hujumini, ularning o'qlarining hadafi bo'lishlikka rozi bo'lib qilyapmiz buni. Nima uchun? Vazifamiz bu. Qiyomat kunida so'ralamiz bundan. Nima uchun ummatni aldayapti bular? Nima uchun mansux bo'lgan, amaldan hukmi, amaldan qolgan oyatni ushlab olib, musulmon ummatini nima uchun aldashyapti? Nima uchun buni bilib turib indamasligimiz kerak biz? Yo'q, aytamiz. Bu gapimizni zimmamizdan soqit qilish uchun ham aytamiz. Qiyomat kunida sen shuni bilarding, bu oyatlarning hukmi Nur surasining 62. oyati bilan nasx bo'lganligini senga biz bildirgan edik. Nima uchun yolg'onni ko'rib turib, o'zingning birodar musulmonlaringni qurbonlikka aldanib, jinoyatga ketishligiga indamay qarab turding degan savol bo'ladi bizga. O'sha savolga mana javob berib qo'yibmiz. Allohim guvoh bo'l, yetkazdik. Bu Abu Xolid nomi bilan mansux bo'lgan oyatni gapirib, musulmonlarimizni aldab, o'zlarining jinoiy faoliyatlariga yana jinoiy sheriklarni chaqirayotganlarga, ey yosh ukalarim, birodarlarim, iymondosh qardoshlarim, ko'zingizni oching, aldanmang, aldayapti sizni. Mansux bo'lgan oyatni sizni jinoyatga chorlash uchun ishlatyapti. Ikkinchisi o'xshamagan, bir-biriga o'xshamagan ikkita narsani bir-biriga o'xshatyapti. Uchinchisi jihod haqidagi farzi ayin bo'ldi degan hukmni inson, ya'ni bu amrin jami'an deydi buni. Ko'pchilik musulmonlarning jamoasiga ijtimoiy mavzu sifatida aloqador bo'lgan mavzu bu. Bu aloqador mavzularni o'zining otini Abu Xolid deb qo'yib olib, butun jamoaning nomidan jihod farzi ayin bo'ldi deb gapirishlikka hech kimning haqqi yo'q. Bu ummatning ulamolari bor. Bu ummatning fuzalolari, hukamolari bor. Bu ummatning mufassirlari, faqihlari, muhaddislari bor. Biz o'sha ulamolarning fatvolari, o'shalarning lajnalaridan chiqqan qarorlariga amal qiladigan ummatmiz biz. Biz musulmon ummatini ichidan ajrab chiqib, otimizni Abu Xolid qo'yib olib, Abdulloh Zufar qo'yib olib, butun boshli ummatni nomidan gapirishlikka haqqimiz yo'q. Hech kimning haqqi yo'q. Buni doim e'lon qilamiz. Zakotlarimizni qayoqqa beraylik desa, bizga beringlar deyapti. Qo'pol qilib aytganda. Jumlani tuzishlikda jihodga beringlar deyapti. Tabiiy odamda savol tug'iladi, o'sha savol berayotgan musulmonda ham savol tug'iladi. Ha, jihodga berar ekanmiz. Mujohid kim desa, biz deydi. Bizga ber, bizga kelayotgan odamlarga ber, o'sha qurol, aslaha uchun, kiyimi uchun, oziq-ovqat uchun ber deydi. Yolg'onmi, yolg'on? Oyatlar, hadislar matn sifatida to'g'ri, uning ma'nosini aytayotganda odamlarni o'zining fikrlariga moyil qilib burayotgan paytida oyatdan faqat va faqat shaxsiy manfaat uchun foydalanyapti. Mana shuni ogohlantirib qo'yishimiz, bundan musulmon ummatini doim sergak bo'lib turishligiga chaqirishimiz kerak.
Ha, imomlarimizdan so'rashimiz kerak. U imomlardan so'rab o'tirmaysan, payg'ambardanki so'rab o'tirilmagan degan oyat mansux. Ibn Abbos nasx bo'ldi bu oyat deganlar. Ha, imomlardan so'rashimiz kerak. Butun boshli jamoaning manfaati uchun, butun boshning boshli ummatning foydasi yoki zarari uchun muhim bo'lgan ishlarda lam yadhabu hatta yasta'zinu. O'zingizlardan o'zingizlar ketib qolmaysizlar. Izn so'raysizlar. Qilsak bo'ladimi shuni deb? Nimaga buni berkityapsiz, Abu Xolid? Va buni savol qilib bergan birodarlarimizga tashakkur aytaman. Mana shunaqangi hozir turli xil botlar, turli xil ijtimoiy tarmoqlarda yig'ilib olishib, islom ummatining aksar jamoalari ergashib turgan imomlarni obro'sizlantirib, ularning gaplarini olmalaring qilib, mana shunaqangi jinoiy faoliyatlarini amalga oshirish uchun bu operatsiyalarni o'rtada amalga oshirishyapti. O'zlarining shaxsiy jinoyatlariga odamlarni jihod nomi bilan, hijrat nomi bilan ergashtirish uchun bularning yolg'onlarini fosh qilib turgan ulamolarimizni obro'sizlantirishyapti. Ko'zimizni ochishimiz, ilm, din, shariat nuqtai nazaridan kimga ergashayotganligimizni albatta surishtirishimiz kerak. Ilmga ergashar ekanmiz, biz albatta ilmning asoslariga nazar solishimiz kerak. Nomini berkitib olganlar, Abu Xolid, Abdurahim Shoshi qilib olganlar, yana nimadir Faruq Ma'ruq qilib olganlar o'zining troll profillari bilan. Bular din dushmanlari yoki o'zlari siyosiy ma'noda siyosiy maslaklarga xizmat qilayotgan va bu yo'lda islom shariatining matnlaridan shaxsiy maqsadlari yo'lida foydalanayotgan odamlar. Yuqorida ikkita oyat, mansux oyat. Mansux nasx oyatlari bormi Qur'onda? Bor. Nasx mansuxni bilmasdan turib oyatdan hukm aytayotgan. Bir odam sizdan bir masalani so'rab keldi. O'sha masalani unga javob berarkansiz, oyatni keltirib, mana shu oyatga ko'ra bu masalaning javobi shu der ekansiz. O'sha oyatning nasxmi, mansux ekanligini bilmasangiz, mutlaqo haqqingiz yo'q undan gapirishga. Bu kimning gapi? Degan kitobda Imom Shofiyiy aytganlar. Imom Shofiyiy ijtihod sabablarini keltirganlarida oyatning nosix mansuxini bilmagan odam oyatdan gapirishga haqli emas. Oyatlar, Qur'on oyatlari bu ertak kitob emaski, Qur'on oyatlari bir insonning shaxsiy ilhomi bilan yozilgan kitob emaski, Qur'on oyatlarining har bir kalimasi ostida hayot bor, tajriba bor. Ummatning 1400 yildan beri kelayotgan ilm karvoni bor. U karvondagi asl yo'lchilardan so'ramasdan turib, bu karvonning manziliga yetib bo'lmaydi. Ko'zimizni ochaylik birodarlar. Aldayotgan odamlarning mansux bo'lgan amaldan to'xtagan oyatni odamlarga aytib, mana hech kimdan izn so'ramasdan jihodga kelaveringlar deb jihod kalimasida qayoqqa degan gapga bizni oldimizga keling deb aldayotganlarga aldanmaylik. Aldanmaylik. Qachongacha aldanamiz? Qachon biz Hazrati Umar radhiyallohu anhu ning tavsiyalariga amal qilamiz? Biz boshqalarni aldaydigan darajada pastkash bo'lmasligimiz kerak. Oliy janob inson bo'lishimiz kerak. Mansux bo'lgan oyatni aytib, mana oyatda payg'ambardan so'ramagan, nima qilasan imomdan so'rab demasligimiz kerak. Yolg'on bu. Mansux oyat bu. Va bunday gaplarni gapirib, shu gaplarga aldanadigan darajada ahmoq ham bo'lmasligimiz kerak, aziz birodarlar. Bu gaplarimizni biz o'sha savol berib javob bergan Abu Xolidning gapi bilan qo'shib tarqatamiz inshaalloh. Birodarlar, sizlar ham mana shu mavzularda bu suhbatlarni tarqalishiga hissa qo'shinglar. Bu shaxsiy bizni manfaatimiz uchun emas. Men qayta aytayapman, bu ishlarning orqasidan biz har doim jinoiy
qavmlarni düşmanı bo'lib ko'rinamiz. Ular hech qachon bizga nisbatan yaxshi munosabatda bo'lmaydi. Nomini turli qo'yib olgan bu düşman bizni mana shu ularning asl basharalarini ochib qo'yayotganligimizdan xavotirda. Ularning xavotirlarini yanada oshirish, ularning bu kazzoblik, yolg'onchiliklarini fosh qilishda ey birodarlar, sizlar ham hissa qo'shinglar. Tarqataylik shu gaplarni. Hech yo'q bitta musulmon birodarimizni asrab qolaylik. Yo'q deganda bir yaxshi birodarimizni bularning yolg'oniga uchib jinoyatga qo'l urib qo'yishligini oldini olaylik. Natija Alloh subhanahu va taolodan. Alhamdulillahi robbil alamin. Men bu ishlarning orqasidan natijasini ham ko'rishlik baxtiga musharraf bo'lyapmiz. Kunlik shaxsiy qutichalarimizga uzr kalimalari, tashakkur xatlari, noto'g'ri aldaniyat qolganlarning yana o'zlarini o'nglashliklariga e'tiroflari, xatlari kelib yotibdi. Lekin bu jamoalar ham yolg'onchi, xavorij oyatdan o'zining shaxsiy jinoyatiga dalil sifatida ishlatayotganlar ham jim to'xtab turganlar yo'q. Abdulloh Zufar aytibdi chiqib. Meni suhbatlarimni kelib tarqatinglar deyapti. Ijtimoiy tarmoqlarda trolling kampaniyalarini eng aktivlari Abdulloh Zufarning atrofida. Deyarli birortasining asl basharasi yo'q. Hammasi haqorat, musulmonlarning fikrlarini chalg'itish, to'g'ri fikrlarni noto'g'ri fikrlarga burib yuborish. Masalan, men bir gapni gapirsam, u gapni kesib olib, uning boshqa ma'nosiga, teskari ma'nosiga aylantirib, odamlarning kallalarini aylantirish, aqllarini buzishga harakat qilishyapti. Bu jinoyatchi qavm. Bular jinoyatchi qavmlar, bularning bobolari Hazrat Usmonni, bularning ajdodlari, ma'naviy ajdodlari Hazrat Umarni, Hazrat Ali karramallohu vajhahuni qatl qilgan odamlar. Biz sizlarni bu bularning jinoyatlari bu katta ulug' zotlarga nisbatan qilingan. Oyatni e'tibor beryapsizmi? Mansux bo'lgan Tavba surasidagi 44-45-chi oyatni o'qib, imomlardan so'rab o'tirma, kelavur deyapti. Vaholanki butun dunyoda bu xavorij jamoalarining inqirozi siyosiy maydonda ham ko'zga ko'rinib turibdi. Bundan ogohlantirib qo'yishimiz kerak. Demak, biz islom ummati o'laroq havoi nafsga emas, ilmga ergashishimiz kerak. Jihod deganda faqat shu Suriyada bo'layotgan ish jihod deganlar bu mulohazali gap gapiryapti. Suriyada siyosiy o'yinlarning maydoni u joy. Jihodni ommaviy ma'noda e'lon qilishlikka bu Abu Xolidga o'xshaganlarning haqqi yo'q. Abdulloh Zufarlarning haqqi yo'q. Ular bunday narsalarga haqli odamlar emas. Islom ummati ularni qabul qilgani yo'q. Ilmiy tazkiyasi yo'q odamlar. Mana bitta oyatni ko'rib turibmiz mana. Mansux bo'lgan oyatni fatvo sifatida ishlatyapti. Bundan ortiq xiyonat yo'q islom ummatining ichida hozir. Bundan biz ogohlantirib borishlikni vazifamiz deb bilamiz. Alhamdulillahi robbil alamin. Mana bu savol bergan birodarimga yana qaytadan aytaman tashakkur. Bu narsalarga eshitib kimligi notayin bo'lgan odamlarga ergashib ketaverishlik oqibati yaxshi emas. Hozir mana 2019-yil, hozir aprel oyida Turkiyani chegaralarida bundan oldin IŞİD jamoalari deb aytilardi. IŞİD biz eshitmasmiz deganlarning ham gapiga quloq solmay turinglar hozir. Ularning ham faoliyatlarining ostida hali toza, sof bir narsa ko'rinmayapti. Hozir IŞİD'ga qo'shilib qolib, orqaga qaytib qochib, PKK, PYD jamoalarini, kurdlarning jamoalarining qo'lida asir tushib turibdi odamlar. Turklar YouTube'ga qo'yishyapti shularni. 15 yoshimda ketganman, hozir 24-ga kirdim. 3ta erga tekdim, 2ta erim o'lib ketdi, 1ta erim hozir domdaraksiz. 3ta farzandim bor edi, 1ta farzandim o'ldi, ikkinchisi mana yarador. Qayoqqa borishni bilmayman deb borib
bu yerda hayajon bilan, mana shunaqangi aldov, yolg'on, kizib bilan hayajonlarni borib olib, endi qaytishga joy topolmay, yo'l topolmasdan afsus nadomat qilib turgan qancha musulmon muslimalar bor. Hozir turibdi, hozir mana real hozirgi vaziyat. Moskvada, Rossiyada kurdlarning o'sha kurd partiyalarining liderlardan bittasi aytdi, "Oy, har bitta davlat o'zining fuqarolarini olib ketsin" dedi. Afsuslar bo'lsinki, o'zbeklar ham bor shu asrlarning ichida. IShIDga qo'shilgan, biz islom davlatini quramiz, biz jihod qilyapmiz degan da'vo bilan borgan, borgandan keyin vaziyatni qarasa, jinoiy to'dalarning ichiga kirib qolgan, qaytib chiqib ketishiga na puli bor, na imkoniyati bor, qaytib chiqarmagan. Kamron Ahmadjonov, ishonchli dalil bormi debdilar? Bor, ishonchli dalillar siyosiy maydonda hozir buni muzokaralar ketyapti. Bu muzokaralar hozir turk tilida YouTube'larda tarqatishyapti bu narsalarni. Subtitr qilib balki chiqarish kerakdir, lekin mana shu vaziyat shu. Jihod deb nomlangan jihod oyatlari, Qur'oni Karimda kelgan fi sabilillah jihod, hijrat masalalari bular ilmiy mavzular. Har kim o'zi xohlagan paytda jihod farz ayin bo'ldi deb, hijrat farz bo'ldi deb gapirishlikka haqli emas. Bunday gapni gapirayotgan odamlarning gaplariga quloq solmaslik kerak. Ilm egalaridan, imomlarimizdan so'rash yaxshi, afzal. Albatta shu imomlarimizdan so'rashimiz kerak. Birodarlar, savol-javob qilmaymiz. Dolzarb edi mavzu, biroz charchoq bordi menda, lekin buni gapirib qo'ymasak bo'lmaydi. Kech qolmaylik, shuning uchun bunaqa narsalarni darrov tezda yetkazib qo'yaylik dedik. Orada Hizb-i Tahrir jamoalari ham bor. Mana uni ham trollari keldi hozir. Bu Mizon Page degan xunasalar bor. Xunasa deymiz bularni. Erkakligi ham ma'lum emas, ayolligi ham ma'lum emas. Boshqa bitta artist rasmini qo'yib olgan, islom ummatini aldab, o'zlarining o'sha jinoyatlariga ko'p odamlarni aldab kiritib yurishyapti. Bularga quloq solmanglar birodarlar. Bu gaplarimizni ilmiy asosda isbotlash ma'nosida maydondan qochmaganmiz, qochmaymiz. Hizb-i Tahrirni manaman degan dodalari bilan mavzuda maydonda bahslashamiz. Ularning botil ekanligini ilmiy asosda oyat, hadislar bilan isbotlab bera olamiz. Har doim maydonga chaqiryapmiz bularni, kela olmaydi. Nimaga? Ularda manba yo'q, ilm yo'q. Voqealikdagi siyosatdan foydalanib palonchi jinoyatchi-yu, biz undan yaxshimiz, pistonchi o'g'ri-yu, biz undan yaxshimiz degan mezon bilan da'vat qilishadi xolos yo'llariga. Lekin maqsadlari shariatdan ko'zlagan maqsadlari o'zlarining shaxsiy manfaatlari. Alloh taolo bularni asl kizib yolg'onlarini inshaalloh mana shunday fosh qiladigan vaziyatlarni bizlarda shakllantirsin. Har doim haq yo'lni, haq ekanligini bizlarga bildirsin. Unga ergashib borishimizda o'zi ko'makchi bo'lsin. Botilning botil ekanligini qalbimizda bildirsin va undan saqlanishimizga ham o'zi kuch, quvvat bersin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.